Bukdada oğlum, akanga bilan dorilar ichib plastik degan o'shani olib kelmang. Ada, ichingizdan haptaga ko'p ketdi bor-ku. Ichgan dorilaringizni bor-ku, o'lingiz tirilib ketadi. Aka, men ham uni shu tirqida qilib tashadilar. Jinnaroqmisan? Qani nima deyapsan sen? Xotiningni tozalasan. Voy, siz xotiningiz yo'q. Nima ish qilsin keni? Bor, ham tozalash kerak. Vaqt qilsin. Hadi bitta odam tozalaydi xotiningni. Nima qilasan? Nima qilasanlar? Ke to'g'risida, butun toshimingni ko'chirib kelganman. Ichmagan dorilar qolgani yo'q-di. Bugun menga nima prostatmi, prostitmi bir balon olib kelib bergin dedilar. Qattan o'ramanman hali. Aminingiz vabshe bunga gap so'z yo'q. Xotinning ko'tiga kirib ketib bo'lgan bu, tushunasizmi? Bitta shoqsa, men xotinim sen ko'tingni qodirlayaptimi? Bitta ham xotiningni gapirasanlar, bitta ham dori haqida gapirasanlar. Menga qaralaringni, shunda ota qo'lini tashab chiqib ketdim qiynalmalaringni, ver xotin bo'lib yashalaring mazza qilib deb. Endi bitta otamga qarashga shunchalik qiynalyapsanlarmi ukam? Nima bo'ldi sanlarga? Sanlarga to'g'ri kelmasa men olib ketaman. Qadimgina bekordan bekor gapirmagan ekan. Bitta ota-ona 10 ta farzandga qaror oldi, lekin 10 ta farzand bitta ota-onani eplamaydi, bekordan bekorga etilmagan ekan. Ada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Turing bir sizni mehmonga olib ketaman. Yo'g'i, uyda o'tiraman bolam, nima qilaman, ko'chaga chiqib. Menga qarang ada. Mamam aytgan dorizni topdim, prostata. Hozir ukangga aytayotgandim, dori olib kelib ber deb bo'lmasa. Ha. Rozichiligini u o'layotgan paytda oxirgi nafasda bizdan rozi bo'lingmas, tiriklik paytida, sog'lom paytida bolam sendan roziman degan duoni olishlik kerak, birodar.